Qaranglar, meni ajdarcham, qaranglar, tirnoqlarini, bu Goku bo'lib qoldi. Menikini Ko'zi qarang. sal pachog'u, lekin chidasam Menikini bo'ladi. qarang, kitoblari, mana meni uylarim katta. Mana qaranglar, mana chiroyli. Aytib kommentariyaga yozinglar. Mana bittasi Videoga mana yadroviy olib bomba obunachilarim. qo'ygan. Mana. Marbakamdan. Marbakam tez quryapti. Ana ukam gapiryapti, mana menda oldim. Qaranglar, mana ular dumlik dinozavr King Kong quryapti. Mana King Kong. Gapir bittani. Mana qarab turinglar, mana. Godzillaga o'xshadimi? Aytib yuborasizlar meniki. Ko'proq kenguru bo'lib qoldi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hop. Mana ko'proq kenguru bo'lib qoldi. Kenguru bo'lib qoldi. Lekin chidasa bo'ladi. Quruvchilar jang o'ynayotgandik. Mana ukam hozir gapirayotgan ukam, mana uychasi. Piramidali uycha, loyli. Faqat bo'michda past uxlaydi demoqchi edim. Mana dumi Umarbeknikini, mana yadroviy bomba o'xshabdimi? Endi menikini past uxlaydi demoqchi. Bo'pti. Mana bitta ukam qurgan narsasini ko'ringlar. Diyorbekda 3 ta odam. E, bu nima bu? Diyorbek. Qaysi? Mana piramida. Boya. Hozir siz piramidangizni qaramang piramidangizga. Kenguru ustiga tushaman. I, mana. Tirnoqli, tirnog'i ambulatoriyaga admin bo'lgan kengurucha o'tirib olgan shpagat toshib olib. Mana menikini oxirigacha video ko'rib qo'yinglar. Menikini ko'rdinglar, ha, uzun. Mana ukamniki mana raketali uycha. Men kitob o'qiyman, pastda uxlayman mazza qilib. Ana, mana shu kichkina uychada maza qilsa bo'ladimi, kommentariyaga yozinglar. Pastda uxlayman deylar. Pastda uxlaydi dey. Kitob. Ukam aytgan qilib pastda uxlay deb qo'yaveradi. Mana ko'proq kengurucha bo'lib qoldi. Biz o'zi yadroviy bombadan bunaqa o'cha o'ch yadroviy bombadan mana shunaqa kengurucha qursa bo'lar ekan. Menikini ham qurib videoga olinglar, iltimos. Meni video oldi. E? Yo'q. Yo'q, bu Xullas, xayr. Chiqib ket.